Taqdirni hech narsa o'zgartira olmaydi deydi. Sahifalar tugagan, siyohlar qurigan, qalamlar ko'tarilgan. Illo deydi, duo ta'sir qilishi mumkin ekan, azizlar. Taqdirga, qadarga duo ta'sir qilishi mumkin ekan. Bugungi kunda zakotimizni bersak, molimiz poklanar ekan, jamiyat isloh bo'lar ekan. Undan tashqari bergan zakotimiz, bergan sadaqamiz sababli Alloh subhanahu va taolo taqdirimizda turgan baloni o'zgartirib yuborishi mumkin ekan. Mumkin ekan. Muso alayhissalomning oldilariga bir ayol kelibdi. "Ey Muso, necha yildan beri bolam yo'q, farzandim yo'q. Bir duo qiling, Alloh menga ham bir farzand bersin." Muso alayhissalomga u ayolning nomai amoli ko'rsatildi deyiladi. Nomai amoliga qarasalar, unga farzandsizlik bitilgan ekan. Farzand ko'rmaydi bu ayol, tug'maydi degan nomai amalida turibdi. Nima deyishni bilmas ekanlar Muso alayhissalom. Sabr qiling, sabr qiling desalar, nimaga?